Assalomu alaykum, hurmatli Surxon Fasad YouTube kanalimiz obunachilari hamda bizni kuzatuvchilar. Mana bugun Oltinsoy tumaniga keldik. Bu yerda uyimiz bitta, xudo xohlasa, гибкий камень fasad oboylarimizdan qilib berdik. Oq va qora ranglarda. Devorlarimizni oq ishladik. Kolonna regellarga qora, sokollariga esa qizil granit ishlab berdik. Mana ustalar oxirgi ishlarini qilishyapti. Uyimiz bitdi. Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanida. Uyimizni oldi qismi, bu yog'i esa yon qismi. Uyimiz to'rt tarafini ham qilib berdik. Zinalari bilan ko'rib baho berasiz. Bu yog'i esa uyimizda ko'chadan kirib kelish qismi. Burchatkalarni ham terib bo'lishdi ustalar. Uyimiz oq qora ranglarda ishlab berdik. Bugun chисlomiz 12 mart 2026 yil. Uyimizning mana ko'chadan kirib kelish qismi. Sokollarini ustalar laklashyapti. Mana shu lakni urib bo'lishsa bo'ldi, ishi tugaydi xudo xohlasa. Bu esa uyimizning orqa taraflari. Ustalarning mehnatiga ko'rib baho berasizlar. Bu uyimizning ikkinchi yon tomoni. Sokollarga bir baho berasiz do'stlar. Granit fasonda ishlab berdik. Bu esa Hayit ustamiz laklash ishlarini qilyapti. Hozir mana shu sokolni shu burchakkacha laklab kelsa bo'ldi, Hayit ustamizning ishi tugaydi. Shu bilan mana bu yerda 2 metr versachimiz qolgan, uni yopishtirib bersa uyimiz bitdi, xudo xohlasa. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yasizlar. Birinchilardan bo'lib mana shu qilayotgan ishlarimizni ko'rib borasizlar. Bu uyimiz Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanida bitdi, xudo xohlasa. Гибкий камень fasad oboylarimizdan qilib berdik. Yusuf ustamiz mana atkoslarga jitki surtyapti. Atkoslarga jitki surtib beramiz shunaqa qilib. Atkoslarimizga ham shunaqa o'zgacha fason ishlangan. Bu yoq esa uyimizni oldi qismi. Uyimizni oldi ko'rinishi. Bu yoq kunbotar yoni, nariyog'i kunchiqar yoni. Hammaga rahmat e'tibor uchun. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Гибкий камень fasad oboylarimiz. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib, ustalarning mehnatiga bitta like bosib qo'yasiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Yana keyingi videolarda ko'rishamiz, xudo xohlasa.